Peygamber aleyhisselamның Hüdeybiye kelişimide nahaq şartlarını bulup mu onundaki Müslümanlar Mekke'den Medine'ye geçip barsa, ularını Mekke'ye qaytırıp beriş, Medine'den Mekke'ye geçip barganlarını qaytırıp vermeslik degan şartni qabul qilganligi keyincha Mekkeliklarning kelishimni buzganligi sababli ularning qo'mondoni Abu Sufyan Medine'ye berib Peygamber aleyhisselamның huzurida tövençilik bilen kelişimni davamlaştırışını talep qilganda Peygamber aleyhisselamның u talabni qat'iylik bilen rad qilganligi bizga sharoitga qarab ish ko'rish lozimligini va yotqanga beqib sunish kerakligini o'rgatadi. Chunki Hudaybiya kelishimi bo'lgan chaqda musulmonlar ojiz edi. Shunga ularning nahaq shartlarini qabul qilib qon to'kilishning oldini olgan. Keyin Abu Sufyan kelishimni davomlashtirishni talab qilgan chaqda musulmonlar kuchlik edi. Mushriklarga kuchi yetadi. Shunga uning taklifini rad qilib Makkani ozod qilishga otlangan. Bizning musulmon yoshlarimizning mingisini islom nomi bilan zaharlashni planlaganlar Peygamber aleyhisselamның sahih hadislarini burmulab tushundirib, ularni vatanparvarlik tushunchisidan va ruhidan mahrum qilib keldi. İmam Muslim Jundub ibn Abdullah raziyallahu anhudan rivoyat qilgan bir hadisda Peygamber aleyhisselam mundaq degan: Kimiki asabiylikka chaqirish yoki asabiylikka yordam qilish yo'lida o'ladigan, u kofirlik o'limida o'lgan bo'ladi. Hadisdagi asabiylik qabilvozlikni burunqi jahiliyat davriga qaytish uchun qilingan barliq harakatlarni ifodalaydi. Chunki islom dinining g'albisiga tang kelolmay, majburiy musulmon bo'lgan arab qabilalarining to'lisi fursat topsalar o'zlarining burunqi jahiliyat davriga qaytishni va shu jahiliyatga da'vat qilishni qo'ldan bermaydi. Peygamber aleyhisselamның vafotidan keyinla ba'zi arab qabilalari orasida bosh ko'targan murtatlik, dindan yenilish harakati buning misoli. U chaqda Makka, Madina va Toif shaharlaridan boshqa shaharlardagi arab qabilalarining ko'p sonliqi murtat bo'lgan edi. Peygamber aleyhisselam kimiki asabiylikka chaqirish yoki asabiylikka yordam qilish yo'lida o'ladigan, u kofirlik o'limida o'lgan bo'ladi degan so'zi islomdan yenilib, burunqi jahiliyat davriga qaytmoqchi bo'lgan arablarga qartilgan ogohlantirishdir. Ammo musulmon yoshlarini zaharlashni planlaganlar bu hadisni ta'tir tushundirib, uni vatanparvarlikka, millatchilikka qartilgan deb jo'ylagan. Halbuki vatanparvarlik haqiqiy diyonatning ifodasidir. Yana İmam Buxoriy va Muslim Abu Musa raziyallohu anhudan rivoyat qilgan bir hadisda mundaq kelgan: Peygamber aleyhisselamdan biri o'zining kuchini ko'rsatish uchun urush qiladi. Yana biri asabiylik uchun urushidi. Yana biri o'zining botir ekanligini ko'rsatish uchun urush qiladi. Bularning qaysisi Alloh yo'lida bo'lgan urush bo'ladi deb so'ralganida, kimiki Allohning dinini ustunlikka ega qilish uchun urushdi ekan, ashu Alloh yo'lidagi urush bo'ladi deb javob bergan. Bu hadisni burmulaganlar hadisdagi asabiylik degan so'zni vatanni deb urush qilish, millatchilik qilib urushish deb sharhlab, musulmon yoshlarini vatan so'ygisidan, vatan davosidan voz kechadigan holatga keltirib qo'ydi. Halbuki hadislarda kelgan asabiylik arablarning islomdan burunqi jahiliyat davriga qaytish uchun elib borgan qilmishlarini ifodalaydi. Bu hadis ustida tafakkur qiladigan bo'lsak, bu hadisdagi Allohning dinini ustunlikka ega qilish degan so'z vatanni qo'g'dashning farzligiga ishorat qiladi. Chunki mustaqil vatan bo'lgandila Alloh taolaning dinini ustunlikka ega qilg'ili, Alloh taolaning amr farmonlarini o'rindag'ili
ve İslam kanununu icra kılgılı buludu. Bunu Peygamber aleyhisselam nihayeti yaxşı düşünetti. Peygamber aleyhisselamның bir aylık musafını besip Tabuk degen joyga berib, u joyda islom davlatiga xotima berish uchun to'plangan 40 mingdan ortiq Rim qo'shiniga hayv ko'rsatib, ularni urushsiz yengib, Madinaga g'oliblarcha qaytganligi vatanparvarlikning eng yuqorqi ulgisi edi. Chunki shu chaqda Bizantiya imperatorligi o'z qo'shinlarini va rayondagi G'assasina Arab qo'shinlarini to'plab Madina islom davlatini yiqitish uchun urush tayyorligiga tushgan bo'lib, bu xabar Payg'ambar alayhisalomga yetgandan keyin Payg'ambar alayhisalom Hijriyaning 9-yili, Milodiyaning 630-yili yoz kunlari havoning qattiq issiqligiga, Musafning nihoyatli uzoqligiga qaramay 30 ming kishilik islom qo'shinini boshlab Tabuk rayoniga borgan. Agar Payg'ambar alayhisalom bu urushga chiqmagan bo'lsa, ular Madinaga hujum qiladi. Shuning bilan musulmonlarning birdan-bir vatani bo'lgan Madina qo'ldan ketadi. Payg'ambar alayhisalomda bo'lgan bu hushyorlikning va urush strategiyasining 100dan biri hozirgi musulmonlarda bo'lgan bo'lsa edi, İslam diyarı bugünkidek bazısı mustamlikida, bazısı çoğ devletlerinin beqindiligida qalmagan bo'ladi. 16. asrdan keyingi vaqtlardan boshlab musulmonlar islom diyoriga xiris qilayotganlar bilan kori bo'lmaydigan, dushman besib kirmigicha o'rnidan qimirlamay o'ltirishni afzal ko'radigan bo'lib qolgan. Shu sababdan islom diyorining har qaysi joylari mustamlikchilar tarafidan ishg'ol qilindi. Payg'ambar alayhisalomning zamonidagi urushlarning har birini tadqiq qiladigan bo'lsak, bu urushlarning hammasi islom diyorini qo'g'dash uchun bo'lganligini ko'ramiz. Chunki navoda sizning mustaqil davlatingiz bo'lmasa, Alloh taolaning dinini qanday qilib ustunlikka ega qila olasiz? Payg'ambar alayhisalom yana mundaq degan: Özünün mal mülkini qoğdaş yolunda ölgen adam şehittir. Özünün cinini qoğdaş yolunda ölgen adam şehittir. Özünün dinini qoğdaş yolunda ölgen adam şehittir. Özünün ailesini qoğdaş yolunda ölgen adam şehittir. Bu hadisni İmam Ahmed, Ebu Davud ve Tirmizi qatarlıqlar rivayet qilgan. Allame Albani sahih deb bahalagan. Bu hadisni ölümalar mundaq şərhiyligen. Özünün mal mülkini, yoki ailesini, yoki dinini qoğdaş yolunda ölüp ketken adam, Allah yolunda şehit bolğanlar qatarıga kirdi ve ahirette şehitlarga tayyorlangan mukopotlardan bahramon bo'ladi. Ma'lum ki, mustaqil vatanınız bo'lmasa, ne mal mülkünüzni, ne ailenizdekilerini, ne dininizni qo'g'dab qololmaysiz. Sheksiz ki jonni, mal mulkni, oilani va dinni qo'g'dab turadigan birdan bir qo'rg'on vatandir. Lekin Sharqiy Turkistonliklarning mas'uliyati og'ir. Chet ellarda yashayotgan Uyg'urlar mayli qaysi davlatda bo'lsin, ularning o'zlari turayotgan davlatlardagi xalqlarning vatanparvarlik ruhidan az to'liq ta'sirat olmaydigini yo'q deb o'ylayman. Chunki Yevropaliklarning birinchi va ikkinchi dunyo urush tarixidagi jasurligi va qaysarligi, Türklarning vatanni qo'g'dash yo'lida Çanakkale va boshqa joylarda 100 minglarcha shehid berganligi, Arablarning Aljeriyada vatanni ozod qilish uchun 2 million odami shehid berganligi har qanday bir odamni ta'sirlantirolmay qolmaydi. Chet ellarda yashayotgan Uyg'urlarning o'zlari turayotgan davlatdagi xalqning afzal taraflarini, xususan ularning vatanparvarlik ruhini o'rganishi eng aqalli talabdir. Chet ellardagi Uyg'urlar oldi bilan o'zlarida vatanparvarlik ruhini turg'izishi, vatan uchun qimmatlik her narsasini taqdim qilishning zarurligini bilishi farzandlarda vatanparvarlik ruhini yetildirishning oldingi bosqichidir. Shunga
ona vatanning qadriga yetgan har bir Uyg'ur vatanparvarlikni, vatan muhabbatini qalbiga naqsh qilishi, oilasida vatanga munosabatlik materiallarni ko'proq o'qishi, vatanning tarixini obdan o'rganishi va farzandlarga so'zlab berishi lozim. Madrasalarning darsligi o'zgarishi lozim. Turkiya, Avstraliya, Amerika va Yevropa davlatlaridagi madrasalar Qur'on kurslari o'zlarining darslik programmasiga Uyg'ur tili, Sharqiy Turkiston tarixi va coğrafiyasi qatorliqlarni kirgizishi va bularni o'gitishning Qur'on o'gitishdek zarur ekanligini bilishi, o'quvchilarga bildirishi lozim. Bu ishni amalga oshirish uchun oldi bilan shu madrasalardagi va Qur'on kurslaridagi ustozlar ideyasini vatandagi bekinma holatdan ozod qilishi va bu ishga alohida kuch chiqarishi talab qilinadi. Har qaysi davlatlardagi madrasa va Qur'on kurslari o'tirsida bir tutash darslik tavsiya qilishga to'g'ri keladi.